Yulduz Turdiyevani konsertini intizorlik bilan kutmoqdaman. Biz esa konsertni kutib o'tirganimiz yo'q sizga o'xshab. Aha. Shartta repetitsiyaga borib, Yulduz opa bilan suhbat qilib, jarayonlarni ko'rib, qanaqa qo'shiqlar aytilyapti, nimalar yangiliklar bo'ladi, hammasini bilib bo'ldik. Siz konsert kutib o'tiravering. Yana shu turkchani bitta ko'raylik. Dona dona yak dona dardi dilam memonat yor Buxoro meravim digar kas xonadonat dona dona yak dona dardi dilam memonat yor Buxoro meravim digar kas xonadonat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va nihoyat. Boburjon. Va nihoyat, va nihoyatda. O'sha kunlar keldi. Eng ko'p mana shu savolni bergan Bobur bo'ladi. Konsert qachon, konsert qachon degan. Bugun mana shu yerga eshitib, keluvdik sizga. Sizni ham ko'rib, jamoamizni ko'rib, shu keldik. Sizga kuch quvvat. Xudo xohlasa konsert kuni ko'rishamiz. Samarqand Sarhadi yo'q san'at sohibasidan ilk sarhisob. Uni o'zbeklar barobarida tojik, ozar, afg'onu fors, turk va arablar birdek anglaydilar.